O'zbekistonda so'nggi haftalarda koronavirusga chalinish hollari keskin ortdi. Kundalik raqamlar rekord darajaga yetdi. Bir kunda 300 dan ortiq hollar qayd etildi. Mavjud holat orada odamlar ichida turli mushmushlarni ham paydo qilmay qo'ymadi. Mas'ullar o'zlarini karantin choralariga rioya qildirish uchun raqamlarni ataydan bo'rttirib ko'rsatishayotganga oid gap-so'zlarni ham keltirib chiqardi. Mas'ullar hatto rasman radd berishgacha borishdi. Bunaqasi esa shu paytgacha kuzatilmagandi. Demak, raqamlarni bo'rttirib ko'rsatish yo ularni aytaylik kattaroq raqamlarni aytish bu hech qachon O'zbekiston Respublikasidagi soha vakillarining maqsadi bo'lgan emas. Eng asosiysi bizda kasallikni yashirishga urinish yo'q. Demak, har bitta laboratoriya tekshiruvi natijasida aniqlangan shaxslar qaysi hududdan ekanligi, qaysi aholi qatlamida ekanligi yo karantin hududida ekanligi, aytaylik chetdan kelgan fuqarolar orasida qayd etilayotganligi haqida to'liq axborotni bir kunda ikki marotaba televideniya orqali biz ommaga yetkazyapmiz. Asosiy maqsadimiz ularni xavotirga solish emas, ularni hushyorlikka tortish. Qolaversa, kasallik qo'zg'atuvchilari atrofimizda borligini, har bitta ehtiyotsizlik kasallikni yuqtirib olish ehtimolini yuzaga keltirishi mumkinligini biz qayta-qayta eslatyapmiz. Bugungi kelib O'zbekistonda jami raqamlar rasman 10 mingdan ortdi. Vafot etganlar sonida ham jiddiy o'sish kuzatildi. Koronavirus aholi orasida tarqalishni boshladi. Manbasi noma'lum bo'lgan holatlar soni oshdi. O'zbekiston Qozog'istondan keyin mintaqaning eng ko'p koronavirus tarqalgan ikkinchi davlati bo'lib turibdi. Mamlakat mas'ullari yaqin-yaqingacha koronavirusning ikkinchi to'lqiniga oid xavotirlarni rasman rad etib kelishgan. 20 apreldan boshlab esa karantin choralarini bosqichma-bosqich yumshatishga kirishishgan. Kanadadan asli o'zbekistonlik mikrobiolog Obid Mamadaliyevning aytishicha, raqamlardagi sakrash tabiiy bir holdir. Birinchi omil esa O'zbekiston hukumati tomonidan charter reyslar bilan Yevropa ittifoqi, Janubiy Osiyo hamdo'stlik davlatlaridan 100 minglab insonlarni O'zbekistonga qaytarib olib kelish boshlandi. Albatta, bu insonlar orasida koronavirus yuqtirgan, koronavirusga chalingan insonlar aniqlanishi tabiiydir. Ikkinchi omil esa O'zbekiston vatandoshlari tomonidan ijtimoiy masofa saqlamaslik, sanitariya gigiyena qoidalariga rioya etmaslik ikkinchi omildir. Uchinchi omili esa O'zbekiston tibbiyot xodimlari tomonidan koronavirusga chalingan insonlarni aniqlash uchun yetarli tajribaga ega bo'ldilar. To'rtinchi omil esa O'zbekiston mutasaddilari tomonidan issiq kelishi bilan koronavirusi o'z-o'zidan chekinadi deb bunga katta umid qilib, issiq kelishi bilan koronavirusni ko'payishiga tayyorgarchilik ko'rmaganliklaridir. Ammo koronavirus yuqtirgan insonlar soni bu raqamlardan ko'p bo'lish ham ehtimoldan xoli emas. O'zbekiston mintaqaning eng ko'p millionlab sondagi fuqarolari chetda turli ish, yumush va tahsilda band davlati bo'ladi. Aynan ular aksariyati hozir bo'lganlari esa dunyoning eng ko'p koronavirus tarqalgan mamlakatlari ekani ko'riladi. Global koronavirus pandemiyasi chetdagi o'zbekistonliklarni ham og'ir vaziyatda qoldirgan. Ko'pchilik ortga qaytish istagida. O'zbekiston shu kunlarda ham 10 minglab fuqarolarni ortga qaytarish harakatida. Ustiga ustak, O'zbekiston dunyoning yoz jazirama issiq davlatlaridan biri sanaladi. Bu kabi ob-havo sharoitida aholining karantin choralariga qanchalik qat'iy rioya eta olishlarining o'zi jiddiy e'tibor talab savol, mavzu va muammolardan biri bo'ladi. Koronavirusga qarshi vaksina hali hanuz tayyor emas. Kasallikni to'liq davolash mumkin bo'lgan dori-darmonlar ham deyarli imkonsiz. Mas'ullar shu oy boshida O'zbekiston koronavirus tarqalishining eng yomon ssenariysiga ham tayyorligini bayon qilishgan. Kuni kecha koronavirus simptomlarsiz kechayotgan bemorlarning uyda davolanishlariga ham rasman ruxsat berishgan. Xuddi shu manzarada Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Qozog'iston va Qirg'izistondagi koronavirus bilan bog'liq xavfli tendensiyadan o'z xavotirlarini izhor etib chiqqan. Tashkilotga ko'ra, karantin choralari yumshatilishi ortidan bu ikki davlatda ham virusga chalinganlar soni jadallik bilan orta boshlagan. Qozog'iston 5-iyuldan boshlab hatto yana qat'iy karantin choralariga qaytgan. Bu ishga rasman qo'l urgan dunyoning birinchi davlatiga aylangan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining kuni kecha ogohlantirishicha esa eng yomoni
hali oldinda bo'lishi mumkin.